Atigi 3 ta masallig'idan bunaqa mazali shirinlik tayyorlash mumkinligiga hech ham ishonmagandim. Toki churros shirinligini tayyorlab ko'rmagunimcha. Tayyorlanishi ham juda ham oson. Tayyorlash uchun kastyulyamni olgan edim, sarg'ayib yotganini ko'rib qo'rqib ketdim. Yaxshiyam menda Bavi super очиститель i bor. Bavi кислородный очиститель bo'lib, антибактериальный xususiyatga ega. Har qanday chirk va dog'larni ketqiza oladi. Sarg'aygan idishimizga Bavidan solib, ustidan qaynoq suv quyamiz va birozga qoldiramiz. Gazga qo'yish mumkin bo'lgan idishimizga 1 stakan un, 3 osh qoshiq shakar, yarim choy qoshiq tuz, 100 gramm sariyog' solib, bitta qaynatib olamiz. Keyin 1 stakan un solamiz va yaxshilab aralashtiramiz. Gazni o'chirib, boshqa idishga solamiz va biroz sovutish uchun qoldiramiz. Bu paytda sal oldin Baviga ivitib qo'ygan idishimni ham yuvib oldim. Результат ini o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Qaranglar, o'zi ham yeppa-yangi kastrulkaga o'xshab qoldi. Sovigan massamizga ikkita tuxumni chaqamiz va лопата yordamida yaxshilab aralashtiramiz. Konditer мешок iga насадка ni joylab olamiz va shu мешок ka massadan solib olamiz va churroslarimizni videoda ko'rsatilganidek qilib shaklga keltirib olamiz. O'rta olovda 3-4 daqiqadan qovuramiz. Pishgandan so'ng shakarga qorishtirib olamiz. Shakar va корица aralashmasiga ham qorishtirishingiz mumkin. Video yoqqan bo'lsa, layk bosib, obuna bo'lish esingizda.